harakatlanuvchi transportlar ommalashayotgani bir paytda kaliforniya shtatida joylashgan aptera motors o'zining to'liq quyosh energiyasida ishlaydigan transport vositasining dastlabki sinovini muvaffaqiyatli yakunladi ahamiyatli jihati avtoulovni qayta zaryadlash uchun uni elektr tarmog'iga ulash shart emas buning o'rniga u kundalik quvvatini to'g'ridan to'g'ri quyoshdan oladi innovatsiya quyoshdan ichki batareyalari uchun energiya to'playdi batareyalarning o'lchamlari ham har xil bo'lib ulardan biri to'liq zaryadlangan holda bir ming olti yuz kilometr masofagacha harakatlanishga qodir tabiiyki savol tug'iladi qanday qilib aptera atigi yetti yuz vatt quyosh energiyasi bilan qirq millia masofa yo'lni bosib o'ta oladi javob esa oddiy uning yengil dizayni va ultra samarali tortishish koeffitsiyenti bunga imkon yaratadi mashinaning yigirma besh kilovatt quvvatga ega versiyasi sakkiz yuz o'n olti kilgra vaznga ega bo'lib kichik smart avtomobil bilan bir xil vazn toifasiga kiradi aptaraning yana bir o'ziga xos jihati olti bo'lakli uglerod tolali kompozit korpusga ega ekanligida shuningdek uch g'ildirakli dizayni mashinaning imkon qadar kam energiya sarfini ta'minlaydi